Assalomu alaykum kanalim muxlislari va obunachilari. Xush kelibsizlar mani kanalimga azizlarim. Boringizga shukr. Bu issiqlarda charchamay, toliqmay yuribsizlarmi? Iloyim hamma sog' bo'lsin. Issiq hammani charchatyapti. Xudoyim to'g'ri sabr bersin. Bugun inshaalloh kompot boshlaymiz. Issiq judayam ertalab sahar borib mana buni olib keldik zaldorini. Buni qarang, qanaqa nejni. Nejni. Olib keldik. Inshaalloh buni kompot qilamiz. Hozir nima qilamiz? Buni hozir mana shu laganchaga keraklicha olaman. Yog'dek suvda yaxshi yuvaman. Mana azizlarim. Lakin mana yashigi bilan birdan og'daray desam, mana buni yumshoqlari bor. Yumshoqlari bo'lmaydi. Qattiq-qattiqlarini terib olamiz. Azizlarim, yumshog'i juda ham ko'p. Menimcha yumshog'ini yo jem qilib qo'yaman hozir yeyishga. Hammasini chiroyli qilib yuvib olamiz. Azizlarim, yuvib oldim. Endi buni dasturxon ustiga yoyamiz. Hurmatli kanalim muxlislari va obunachilari, yaxshi yuvilgan zaldorlarni mana bu dasturxon ustiga yoyib qo'ydim azizlarim. Ana endi hammasini hozir shu uslubda yuvib olaman, yoyib qo'yaman. Sal usti qurisin. Azizlarim, mana bankalarimiz sterilizatsiya qilyapti. Ularni hozir hammasini ichkariga olib kiraman. Azizlarim, krishkalarni ustida qaynoq suv to'kdim. Bu yerda kastrulka to'la suv qaynadi. Ana endi nima qilamiz? Zaldorlarni bankaga qarab solasizlar. Yomon joyi bo'lmasin. Hammasini qarab bankalarga solamiz kerakligicha. Hamma o'zini uslubida tayyorlaydi. Solib chiqasiz, hamma bankalarga solib chiqasiz zaldorlarni. Suvimiz qaynadi. Endi bu bankalarga zaldorini yamonlarini ajratib tayladim azizlarim. Yumshoq zaldorlari umuman ishlatmaysizlar. Mana men bir bakalda shakar oldim. Zaldorimiz o'zi shirin. Shirali bo'lsa bamazza bo'ladi. Shakarni solib olamiz. Hamma bankaga o'sha shakar solib chiqaman. Ana endi qaynab turgan suvimizni solib chiqamiz hamma bankalarga. Hozir 3-4 tasiga solaman. Asta davom ettiramiz. Birdaniga to'ldirmaysizlar. Banka yorilishi mumkin. Mana to'rttasiga issiq qaynagan suv solib oldim. Mana. Azizlarim, mana shunday qilib 20 minut qaynatib olaman. Hozir bu mantiq qozoni tagini ham suv qo'yib to'g'irlab olaman, bu yana 2 ta banka qo'yaman. Mana shu mantiq qozonning eng pastki qismi suv soldim, sal illiq bo'ldi suv. Illiqdan sal baland bo'lish kerak. Tagiga sochiq soldim. Ana endi 2 ta bankani joylashtiraman. Mana azizlarim. Hozir bu ham suv qaynaydi. Qaynagandan keyin 20 minut hisoblaysiz. Mana bunisi уже tayyor bo'lay deyapti. Mana azizlarim, bunisi tayyor. Bismillahirrohmanirrohim deb asta-sekinlik bilan hammasini shu uslubda qilib yoqib olamiz azizlarim. Mana shu kastrulkaga bankani qo'yganingizda issiq otish solyapmiz-ku. Shu uchun kastrulkadagi suv illiqdan sal baland bo'lish kerak azizlarim. Yana qaynab turgan suvga bankani tiqmaysizlar, gupillab yoriladi. Yo sovuq suvga tiqmaysizlar.
Mana shunday. Keyin shakarini tagida mana cho'kib qoladi shakari. Yaxshi 5-6 marta aylantirib. Mana ko'rdingizmi, shakari eriydi. Mana. Keyin mana zakrutka qilgan payti qaraysizlar. Bunday qilib oqmayaptimi? Mana qo'lim quruq. Quruq chiqishi kerak. Qaraysizlar asallarim. Bunda уже men 4-5 tasini qaynatib oldim. Suv biz illig'idan sal baland. Mana qo'lim unchalik ham quymayapti. Bankalari biz qaynoq, issiq. Mana shunday qilib gazni ustiga qo'yasizlar. Yaqdak suvga ham, issiq suvga ham tiqmaysizlar. Azizlarim, mana suv biz qaynab chiqdi. Mana shu zahoti 20 minut hisoblaymiz. O'shaning uchun bankaga obdish solayotgan paytda to'la solmaysizlar. Hali bu 20 minutda yana toshadi suvi. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli kanalim muxlislari va obunachilari, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, Allohga omonat bo'lingizlar azizlarim. Albatta, o'riklik kompot tayyorlab ko'ringizlar qishga.